Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun mana 6-noyabr hafta kuniga yakshanba, hammangizga dam olish kuni maroqli bo'lsin. Biz sizlarga Farg'ona viloyati Beshariq tumani Vatan qishlog'ida joylashgan qo'y bozoridan qo'ylarimizni nahnavolani yortib beramiz. Videolarimizga albatta like bosib, ishqibozlarga podlista qilib jo'natasiz. Bo'lmasa ancha sovliqlardan sekin nahnavolarni tanishtirishni boshlaymiz. Qo'y go'shi 90 ming, 80 ming o'rtasida bo'lyapti. Mol go'shi 75 65 o'rtasida bo'lyapti. Dollar kursimiz 11132 so'm 41 tiyin, rubl 179 so'm 48 tiyin, Qozog'iston tengesi 23 so'm 94 tiyin, Qirg'iziston so'mi 138 so'm 91 tiyin bo'lyapti. Sovliqlar aralash holatida ekan, bo'g'oz qisir holatida. Nech puldan narx aytasiz bularga? 2.5 dan. 2 million 500 dan. Sotilganlar qanchadan sotilyapti? 2 million 300, 400 har xil variantda sotilyapti ekan. Nomerlarni aytib berasizmi? 33lik kodi bilan 884 yana 84 04. Dastavkalari bor, xudo xolasa. Ko'proq olganga dastavkalari bor. Aytilgan narxlarda kami bor, bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Qo'ylar lekin katta qo'ylar ekan bari. Hurmatli obunachilar, bo'g'oz so'raganlarga bo'g'ozlarni zo'ridan ekan. Qaysi biri egizchi? Nasi ekalasi egizchi. Nechinchi qoringa bo'g'oz bo'ladi? 2-3 qoringa. 2-3 qoringa. Puli qancha bo'ladi egizchilar? Bular 38 dan beri boraveraman, 4 dan deb turganman. 38 dan bo'lsa ketaveradi ekan. Toza hisori. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi ham bor ekan, toza hisorlardan. Bular qanchadan? Bularga lashimiga 38 dan kamroq. Bir joyga 38 dan kami bor. Nomerni aytingchi? 97lik kodi bilan 557 4224. Hammasi o'rganda dastavkasi. Mana mana ular uchun yaqin qopdi, xudo xolasa. 20 kunda tug'adi mashinamiz. Bo'ldi, bu ham 20 kun. Tayyor variantlardan ekanda. Bo'ldi. Bular kimdan ekan? Qanchadan? 21 21 18 ash atrofda olinibdi. Bo'g'ozmi bo'lar, qisirmi? Bo'g'oz. Mana. 500 dan 1 milliongacha, mana kichkinalari 500 dan kami bor-a? Egasi choy ichgan chiqib ketdi. Kami bor. Bo'ldi. Egasini qorni ochib choy ichgan ketdi mana. Tovuq qishlog'ida ekan. Tovuq qishlog'idan? Qabillamadim. Telefoni bormi? Telefonlar yo'q, ha? Bo'ldi. 675. Mana shu takamiz mana sotilibdi. Zo'r. 2.5 millionga olyapman. Savdolarini ustida. 2 million 500. Bo'g'ozmi, qisirmi? Turish, ha? Mana mana shu holati. Bo'g'oz qisirligi ham garantiya bermay sotyapti. 2.5. Bo'g'ozga berib olasiz, haqiqatan. Ikkinchi qoringa mana bo'g'oz sovliqlarimizdan. Bugun bo'g'oz qo'ylari juda ko'p chiqdi. Puli nechi bo'ldan? 2.5. 2.5 dan kami bor-a? Savdo qancha bo'ldi savdo? Savdolar. 2 million 300 atrofida savdosi bo'ladi, lekin qo'ylar ham ancha sifatli. 3-chi tug'ish. Yoshi ham bormi? 2-chi tug'ishdan. Bo'lar 2-chi tug'ish. 2 million 500, 2 million 400 dan bo'lyapti narxlari. Bo'ldi. Nomerni aytib yuboring. 90lik kodi bilan 531 51 99. Akalarimiz qo'y olib kelib kreditga ham berasizlar-a? Kreditga ham tarqatamiz. Mana akamizni tanib olinglar, kreditga ham xudo xolasa yo'lida qilib ko'proq olaman deganlarga kreditga ham beraveradi. Nima deyshtim? Kiloga qanchadan sotasiz? Tirigiz. 55 sovliqlar ochqor 60 ta. Bo'lsa sotaverasiz. Kreditga, ha bu? Naqqachi? Naq. Yo'q, kilosi naqqa. Bo'ldi, hokim yordamchisi bilan bitta qog'oz olib borsa sotilaveradi ekan. Taroziga 60 ming qo'chqorlar, 50 sovliqlar, 55 sovliqlar. Bu kreditga. Necha yil? 3 yilmi? 3 yil muddatga. Mana, xohlaganingizni olib ko'rasiz ekan. 2 million kami bor, mana bolasi ham qo'chqorcha. Ajoyib bo'lgan ekanda. 3-chi tug'ish. O'zimizni mesni. Bunisi ikkinchisiga bo'g'oz. Ikkinchisiga bo'g'oz bu ham. 5 kunda tug'adi ekan. Bu qancha?
18. Nomerlar ayting chi? 93. 93 kodi bilan 978 89 03. Uyda bor yana? Uyda. Xonadonda bor. Tugab qolsa yana topib beraman. Hurmatli obunachilar, mana. Qo'zichog'idan so'raganlarga qo'zichog'ini kattaroq variantlardan ham bor ekan, kichkinaroq variantlardan ham bor ekan. Bari Qo'chqor joyigina bor-a? 100 dan tortib 1200 ga do'r. Eng kichkinasi 600. Ko'rsatingchi onimi? Yo'q, 600 ga. Qaysi 600? Mana shu 600 ekan. Kami bor-a? 1200 ga qaysi? Mana u kattalar 1200. Bular mana 2 milliondan ekan. Aşk kozucu mu? Ha? Ana. Ne iş bu şu? Ben bu şey 1 milyon 200 etrafında. Kâmi var. 1 milyon. Kâmi var. Nömer de etin? 90'lı. 90'lı kodu bulan? 306. 306. 22. 22'nin önünü. Amat. Koçman depten zavar. Eke ben kekim. Eke onu mu? Eke size ne iş buldum oldu kozular? Qanchadan? Eng tepasi qancha? Har xil rasmga olib qo'yaveraman. Hozir kecha yapdim. Bo'ldi. Akamizda har xil ekan mana. Katta kichik aralashdan ekan. Bo'ldi. Turgani yo'q, olasanmi baribir? 2 10. Ikkalasi qancha deyapsiz? 1 million 200 ming kami bor. Ikkalasiga? Ikkovi Qo'chqor sovliq. Bo'ldi, mana bittasi. Qo'chqor sovliq. Kichkinasi Qo'chqorcha, kattasi sovliq. 1 milyon 200 bin kami bu. Nömer de eytin. Nömer. Nömer. 91'li. 91'li kodu bulan. 1-2-3. 123. 123. 76-70. 76-70. Bana. Bana Arzon. Degen koylarda yakma var reyatten bana. Ol yapmaz. 1 milyon 200 kami bu. Kami var yani. Valla. Koy bazarını eğlenişte devam edemez. Bugün juda ko'p qo'ylar chiqqan. Mahtavorlar sekin tanishtiraveramiz. Jaydari sovliq qo'y so'ragan shovozlariga mana. Ko'p ekan akalarimizda. Nechi bosh aka? 10ta. 10ta. Qanchadan aytasiz bular? 2.5 million 500 dan kami bor. Hammasi bo'g'oz ekan, xudo xolasa. Yaxshi, mana ularni qarang, sifatlari ham a'lo darajada ekan. Savdolar qanchadan bo'lyapti aka? 23 atrofida savdosi bo'lyapti degan. Nomer qo'yib ketamizmi? Yoshmi bular? 2 tish 4 tish. Bo'ldi, hammasi yoshidan ekan. Nomer aytingchi? 97-lik. 97-lik kodi bilan 501 10 0 09 10 09 raqamlarga telefon qilib mana zo'ridan. Mana polvon ukamiz ham olib kelibdi. Qanday? Tinchmi? Bo'lyapti. Birinchi marta qo'yib chiqibsizmi? Ha. Ana. Yangi. Qancha? 30 ta olib keldik domimni. Nech pul bular? Aka 2 milliondan kam bor deyapti. 2 milliondan kami bor. Bo'g'ozmi bular? Qisirmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz. 2 milliondan kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? Savdosi hozir 1 million 400 dan qilyapti. Lashimiga. Hop, 1 million 400 dan bir joyda savdosi bo'lyapti ekan. Mana. Nomerlar aytingchi? 94-li kodi bilan 495 18 47 telefon qilaverasiz. Bor yana. Sotilgan variantda mana 3.5 ga ekala Qo'chqor. Savdolar qanchadan bo'ldi? 17 dan. 1 million 700. Birinchi tug'ish. Bo'g'ozmi? Ha, bo'g'oz. Bo'ldi. Bular qanchadan bo'ldi? 2 million 99. 2 million 600. Mana bular ham sovliq qo'ylar. Qo'chqorlarni Do'mbog'idan. Shikalatdan do'ring. Mana akamizdan beg'ubor. Qancha puli kelmayapti bularga? Puli kelmayaptimi? Nimaga kelmaydi? Qanchadan deyapsiz? Nech pullar aytdingiz? Nech pullar aytyapsiz? 7 million aytyapti. Savdo qancha bo'ldi? 5 million 800. 5 million 800. Mana.
Nömerde eteyin nömerde. Ya nömerim yok, telefon işletme koydum. Oldu. Toyga, toy kerek. 7 milyon 700 ge mana, toy bop. 2 ta qo'chqor. Nech bo'lib turlar? Zo'r. 77. Savdolari bo'layotgan joydan mana. 2 milyon 600. Qo'chqorimizni bermay turib. Trigvislariga. Qancha chiqadi? Trigvis bo'lsa 3 kun oxirida trigvis. Bo'la va? Ha, trigvisim bo'lsa. Trigvisim bo'yicha 100 kun atrofida deyapti. Lekin bizning mo'ljalda 68-75 atrofida. Bu qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Qanchadan qaytdi? Voy voy. 23.5 dan qaytdi shu qo'chqorcha. Qo'chqorlarni olishda davom ettiramiz. Qo'zlar ko'rayotgan joydan. Nech bo'l? Qanchadan bo'lyapti? 47 mi? 47 ga ekalasini savdosi bo'lyapti, bermaydi. Bular ham shu. 50 yuqoriroq holatida, bunisi kattaroq olgan. Qisora bilan o'zimizni mestini aralashib olyapti. 1 million 800 Ha, suda alyaz bermayapti. Bo'ldi, 1 million 800. Mana savdolar bo'layotgan joylarda. Aka, nomerni aytingchi? Nomerni aytingchi? 33li. 33li kodi bilan. 712 212 212 9000. 9000. 00. Berasmi aka? Mana, qo'chqorchalar. O'zsa aka. Mana hurmatli obunachilar, qo'chqorlarni kattalaridan ishqovozlar bo'lsa 1 milliondan kam bor ekan mana shu qo'chqorlar. 80, 75 trigvislarga keladigan qo'chqorlarimiz. Savdolar qanchadan bo'lyapti? Savdolar 36-35 atrofida savdosi bo'lyapti ekan. Nech bosh berdi? 14 ta. 14 bosh. Mana. Nomerlarni qoldirib ketamizmi? 97'li kodu bulan 667 78-71 rakamlarga telefon qilaverasiz. Bir joyda olganga o'tib beramiz. O'tib berasiz, dastavkasini ham qilib berasiz. Bo'ldi. Omad. Yaxshi ekan. Ko'ring. Sifatlari toza. Yo'tal-botali yo'q. Hammasi 2 kishi. Bo'ldi, 2 kishi qo'chqorlar. Yana kattaroq variantlaridan. Qanchadan bo'ldi qo'chqorlar? Ular 4 dan kam. 4 milliondan kami bor. Savdosi bo'ldimi? Ha, savdosi. Qancha? 2.7 qildi. 3.5 dan, lekin katta ekan. Mana. Semiz qo'chqorchalar ekan. Nomerni bering. 94. 94 kodi bilan 559. 559. 25. 34 raqamlarga telefon qilaverasiz. Qo'chqorlar ham tozasidan ekan. Eşek kötü mü? Evet. Bana nasıl bakıyordun? Honas kötü. 3 milyon 200 gibi bana. Alın gibi var ya. Koçkarımız. Fatalı bana. 3 milyon 200. Pardon içi bakar. Zor zor. Nasıl kısın? Toy gel. Toy gel. Toy kaçan toy gelmeyi tıklayın. Bunun üçüncü günü, noyabrda. Oldu, oturamız. Bekir tuzumuz ses. Bekir tuzumuz. Hamme ge salam. Oldu. Katta koçkolla giden dahşet deyken. Geç bul buldu. 6 kamı bu. Koçkardı karayı, koçkardı. 7 ni bu oturup diyor. Soğudu asanca buldu. 5 milyon 300, 5 milyon 400 oldu. 2 taş, 4 taş. 4 taş. 4 taş. Katta koç var. Var mı yine dostları? Var. Nömer deydin? 91'li. 91'li kodu bulan? 143, 33, 10. 143, 10. Aşık kamızda. Katta koç varlığa pastiyen alıp çıkardı. Yine bana bitti. Katta koç varlığa. Gigant koç varlığa durdu. Bula kançada mı oldu? 10 milyon kami bor-a? 9 ga ketaveradi. 9 ga bo'lsa ketaveradi.
İkalası hem makuvatlı. Çin'i organı. İkalası hem Çin'i organı. Nömer dedin ki? Nömer. Oldu ha. Şette saat kütahımız yaptı. Ama. Bunlar kimden eke? Kimden eke bu? Aldınız mı eke? Hangi eke? Verin, üç olasın. Bitti aslında. 26 gün, ben şu buçuklarımızı satılık bana. Zor. Bana. Buçuklarım kattı yegan yegan. Sonra. Acayip eden. Dümbeyen tükümme bu. Tükke dümbe. Zor odan yegan, hakikaten. Hürmetli abonacılar, şunun günü bugünkü videolarımızda yakın yaseyimiz. Videolarda hata ve kemçülüğü için huzur sorayın halatda sizlerle hayırlaşıp olalımız. Sağ olun. Samaliyat olun.